Hammaga salom, sizlar bilan men Begishot Gamer. Bugungi videoda biz mana video olamiz. Mana biz qabristondamiz. Mana shu qabriston, mana hozir ko'prikdan o'tamiz. O, naryoqda o'tiribmiz, choy ichib, mana. Mana shu mani onam. Man bu mani onam. Mana shu mani onam. Man bu singlim. Katta bo'lib qoldimi? Mana shuni kichkina. Короче, video olib ketyapmiz. Nima? Erkaklar borda deyman. Tushib ketma, tushib ketma. Mana boya dadam bilan kelganmiz. Dadamni shu yerda anavi bobosi yotibdi. Duo qilib qo'ydik. Короче, biz ham endi tepaga ketyapmiz-da. Mana bu archani qaranglar. Qaranglar rangini. Mana hozir ko'rsataman. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mana rasmga olib qo'yamiz. Hop. Mana ko'prikka keldik, короче. Mana shu yerdan o'tdik dadam bilan. Mana shu yerdan o'tdik, mana kelyapmiz. Qabriston mana shu. Mana shu davlat uyi. Aytdi qabriston bor, mana. Tepasini ko'rsataman. Gullarni qaranglar, chiroyligini. Mana shu yerga, mana bu skameykada o'tirdik-da, mana duo qilib qo'ydik. Dadamni, ana bobasini. Mana. Hatta odamlar bor ekan. Mana odam kelyapti. Ana qizil kiyimdagi mani kenayim bo'ladi. Assalomu alaykum. Mana bu skameykada mana o'tirdim, bu yerda dadam o'tirdi. Duo qilib qo'ydik. Sizlar bilan men Bekshot bo'ldim. Bugungi videoda qabristonni uyiga keldik. Like bosganlar, to'ddilar, biz 100 mingta bo'lishimiz kerak. Keyingi videolarda ko'rishguncha.